Bizning davrimizda hamma narsani sotib olish mumkin. Hattoki 18 yoshlik chimildiq ko'rmagan qizning qizlik pardasini ham. Qanchalar xunuk eshitilmasin, hozirgi kunda qizlik pardasi ham sotilmoqda. Hozir men sizlarga ana shunday qizlik pardasini sotgan 8 ta qizni sanab o'tmoqchiman. Sakkizinchi o'rinda Anna. Bu qiz Moskvada o'tkazilgan go'zallik tanlovida 2-chi o'rinni egallaydi va shundan so'ng Arab amirliklariga yo'l oladi. Va o'sha yerda o'z qizlik pardasini 13 ming dollar evaziga sotadi. 7-chi o'rinda Keris. 2007 yil 18 yoshlik britaniyalik bu qiz qizlik pardasini sotishga qaror qiladi va uni internet tarmoqlarida 10 ming dollar deb e'lon qiladi. Bu pullar uning o'qishi uchun juda ham zarur edi. O'sha yerlik boylardan biri Kerisning qizlik pardasini sotib olmoqchi bo'ladi va Kerisga u belgilagan narxdan oz pul taklif etadi. Kerisga pul juda ham zarur bo'lganligi uchun u rozi bo'ladi va o'z qizlik pardasini 55 yoshlik erkakka 7000 dollar evaziga pullaydi. 6-o'rinda Arianna. 20 yoshlik rossiyalik student kontrakt pulini to'lash va pul topish uchun ko'plab variantlarni ko'rib chiqdi. U bu muammoni yechimini topa olmagach, kimoshdi savdosiga nafaqat o'zining qizlik pardasini, o'z dugonasining ham qizlik pardasini kimoshdi savdosiga qo'yadi. Odamlarning gap so'ziga qaramay, qizlik pardasini sotishni hech qanday yomon yeri yo'q deb hisoblaydi va qolaversa uning yigiti yo'qligi uchun ham. Shunday qilib, ikki dugonalar qizlik pardasini 25 ming dollar evaziga pullaydilar. 5-o'rinda Graziella. 18 yoshlik amerikalik bu model 8 yoshidayoq model biznesida ishlay boshlaydi. 15 yoshida esa onasi va singlisiga g'amxo'rlik qilish uchun maktabdagi o'qishini tashlashga majbur bo'ladi va o'z oilasining boquvchisiga aylanadi. Kasal onasining kasalini davolash va kasalxona xarajatlarini to'lash uchun 18 yoshlik Graziella o'z qizlik pardasini sotishga qaror qiladi va internet tarmoqlariga e'lon beradi. Qizlik pardasining narxi esa 1 million dollar deb e'lon qilinadi. Bu narxga esa uning qizlik pardasini hech kim sotib olmaydi. 4-o'rinda Katrina. Oktyabr oyida 20 yoshlik braziliyalik Katrina o'z qizlik pardasini butun dunyo kimoshdi savdosiga qo'yadi. Odamlarning aytishiga qaraganda Katrina juda ham chiroyli bo'lgan. Shu sababdan uning kimoshdi savdosidagi qizlik pardasining narxi rekord darajasidagi narxni tashkil etadi. Va kimoshdi savdosida esa yaponiyalik millioner 780 ming dollar evaziga uning qizlik pardasini sotib oladi. Bundan tashqari Katrina yaponiyalik millionerga bir nechta shartlar qo'yadi. Uchrashuv vaqtida, ya'ni to'shakda yaponiyalik millioner prezervativ taqqan bo'lishi shart edi. 3-o'rinda Shatuni. 2013 yilning oktyabr oyida sibirlik 18 yoshlik Shatuni nomi bilan mashhur bo'lgan bu qiz o'z qizlik pardasini kimoshdi savdosiga qo'yadi va o'ziga shunday deb ta'rif beradi. Yangi va qo'l tegilmagan. Shatuni qiyin ahvolda bo'lgan va unga pul juda ham zarur bo'lgan. Uning qizlik pardasini Yevgeniy ismli erkak tomonidan 27 ming dollar evaziga sotib olingan. Bu haqdagi xabar tarqalib ketganida esa o'sha yerlik yashovchi insonlar politsiyaga xabar berishadi. Politsiya esa bu yerda hech qanday qonun buzarlik yo'q va bu kimosh savdosi qonun bo'yicha taqiqlanmagan deya javob beradi. 2-o'rinda Alina. 18 yoshlik ruminiyalik bu qiz qizlik pardasini sotish haqida Germaniyaning tanishuv saytlarining biriga e'lon beradi. Uning qizlik pardasini esa 48 yoshlik italiyalik erkak 50 ming dollar evaziga sotib oladi. Va italiyalik erkak pul to'lashdan oldin Alinani doktorlar tomonidan tekshirtiradi. Doktorlar esa Alinani rostdan ham qiz bola ekanini tasdiqlashadi. Va shundan so'ng Alina va italiyalik erkak Venetsiya mehmonxonalarining birida tunni birga o'tkazishadi. Alinadan jurnalistlar bu tun qanday o'tganini so'rashganida, Alina hammasi yaxshi o'tganini va unga bu tun juda ham yoqqanini aytadi. 1-o'rinda Rebeka Bernardo. 18 yoshlik braziliyalik bu qiz YouTube saytida qizlik pardasini sotmoqchi ekanini e'lon qiladi. Unga bu pul kasal onasini davolatish uchun kerakligini ham aytib o'tadi. Bu haqda xabar topgan o'sha yerlik boylardan biri qizning onasini davolatishga rozi bo'ladi. Lekin noma'lum sabablarga ko'ra bu kelishuv amalga oshmaydi. Jurnalistlar tomonidan berilgan savolga esa Rebeka shunday javob berdi. Mening qizlik pardamni sotishimga akam va yaqinlarim qarshilik qilishdi.
Onamni kasalini davolatish uchun esa yaqinlarim va qarindoshlarim yordam berishadi. Qadrli do'stlar, agar sizga ushbu video yoqqan bo'lsa, bizning kanalimizga obuna bo'ling. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Ko'rishguncha omon bo'ling.